hech qanday urinishlarsiz bir necha kunda ozishning 14 usuli. Internet ko'rkam qomatni saqlab qolgan holda ozish haqidagi ma'lumotlarga to'la. Haqiqatni aytadigan bo'lsak, ularning aksariyatini amalga oshirishning imkoni yo'q. Shuning uchun biz ortiqcha vazndan xalos bo'lishning samarali va oson usullarini saralab qo'yganmiz. Ushbu usullar chindan ham ish beradi. Shunday ekan, vaqt yo'qotmasdan ular bilan tanishamiz. Kaloriya hisoblashni bas qiling. O'zingizni hisob-kitoblar bilan qiynamang. Yaxshisi iste'mol qilgan taomlaringizning sifatiga e'tibor qarating. Ko'p yillik tadqiqotlarning ko'rsatishicha, qayta ishlangan va gazlangan mahsulotlar vaznning ortishiga sabab bo'lar ekan. Shuning uchun taomnomangizning tarkibidagi kaloriya haqida xavotirlangandan ko'ra, uning qanchalik foydali ekanligini o'ylab ko'ring. Demak, sizning dasturxoningizda meva va sabzavotlar hamda don mahsulotlari bo'lishi lozim. Qovurilgan taomlar, gazlangan ichimliklardan esa uzoq bo'lgan ma'qul. Likopchaning yarmini sabzavotlar bilan to'ldiring. Iste'mol qiladigan taomingizda meva va sabzavotlar ko'proq bo'lishiga harakat qiling. Buni odatga aylantiring. Bunday turdagi taomlar kletchatkaning ajoyib manbai hisoblanadi. Tadqiqotlarga ko'ra, likopchangizning yarmi meva va sabzavotlarga to'ldirib, mustahkam sog'lik tomon qadam bosgan bo'lasiz. Bu do'kondan xarid masalasiga ham taalluqli. Xarid qilayotgan mahsulotlaringiz foydali mahsulotlardan iborat bo'lsa, demak siz to'g'ri yo'ldasiz. Istagan mahsulotingizni istagan vaqtda iste'mol qiling. Agar siz dietada bo'lsangiz, bu jumla sizga yoqishi aniq. Dietada eng yomon holat chegaralanishdir. Olimlarning ta'kidlashicha, o'zimizni biror mahsulotdan chegaralasak, uni iste'mol qilish istagi kuchayar ekan. Natijada o'zimizni tuta olmay, taqiqlangan mahsulotlarni haddan ortiq iste'mol qilib qo'yar ekanmiz. So'ng o'zimizni koyib, yanada qattiqroq dieta qila boshlaymiz. Bunday qolipdan chiqish uchun istaganingizni istagan vaqtda iste'mol qiling, biroq yodingizdan chiqarmang. Barchasi me'yorida bo'lsagina foydali. Agar siz kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. 2 tishlam qoidasidan foydalaning. Agar siz mazali, ammo zararli mahsulot oldida me'yorga amal qila olmasangiz, tanangizni 2 tishlam qoidasiga amal qilib aldashga urinib ko'ring. Avval ushbu mahsulotni 1 tishlash ortidan 1 stakan suv iching, so'ng 2 marta tishlang. Ushbu qoidaga amal qilib, siz to'yganingizni tezroq his qilasiz. Shuningdek, ushbu mahsulotni kamroq iste'mol qilasiz. Kuningizni oqsildan boshlang. Agar sizning ishtahangiz karnay bo'lib, ochlik hissidan xalos bo'la olmasangiz, bu holda sizga oqsillar yordamga keladi. Oqsillar ochlik gormoni deb ataluvchi grelin miqdorini kamaytiradi. Shuning uchun nonushtadagi oqsilga boy taom iste'mol qilib, siz tushgacha ochlikni his qilmaysiz. Bu uglevodga boy taomdan ancha yaxshi. Bundan tashqari proteinlar ko'plab foydali xususiyatlarga ega. Ular qondagi qand miqdorini yaxshilab, mushak va suyaklarni sog'lomligini ta'minlab, suvni quvvatlantirib, organizmga kerakli moddalarni o'zlashtirishga yordam beradi. Shuningdek, oqsillar diqqatni oshirib, o'zlashtirish jarayonini ortiradi. Har soatda 2 daqiqa yuring. Agar siz ishda doimiy o'tirgan holatda ishlasangiz, o'zingizda har soatda 1-2 daqiqa yurishni odatini shakllantiring. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, bu uzoq vaqt o'tirishning salbiy oqibatlarini bartaraf etishga yordam berar ekan. Ushbu usulning hech qanday murakkabligi yo'q. Shunchaki suv ichish yoki hamkasbingizga qahva olib kelib bering. Toza havodan nafas olish uchun tashqariga chiqing. Variantlar esa ko'p. Shu orqali siz kun bo'yi ham jismoniy, ham aqliy imkoniyatlaringizni saqlab qolasiz. Hech qachon tayyor mahsulotlarni qadoqdaligida iste'mol qilmang. Shu tarzda biz chipslar va turli shirinliklarni oxirigacha iste'mol qilib qo'yamiz. Bunday holatni oldini olish uchun iste'mol qilmoqchi bo'lgan mahsulotlaringizning bir qismini likopchaga solib, qolgan qismini olib qo'ying. Bu miyangizni aldashga
va kamroq iste'mol qilishga yordam beradi. Chunki to'yinish hissi likopcha bo'shashi bilan yuzaga keladi. Doimgidek o'zingizga chegara qo'ymang. Shunchaki me'yorida iste'mol qiling. 10 daqiqa qoidasidan foydalaning. Har safar biror zararli mahsulotni iste'mol qilishni istaganingizda, hech bo'lmaganda 10 daqiqa kuting hamda o'ylab ko'ring. Agar ushbu mahsulotni iste'mol qilish hissi o'tib ketmasa, u holda ushbu mahsulotni iste'mol qiling va oqibatini o'ylamang. Biroq ko'p hollarda siz fikringizdan qaytib, ushbu mahsulotni iste'mol qilish fikridan voz kechasiz. 10 daqiqa qoidasini boshqa hayotiy vaziyatlarda ham qo'llash mumkin. Agar ertaroq uxlashni istasangiz, buni belgilangan vaqtdan 10 daqiqa avval amalga oshiring. Biror mashg'ulotni boshlashga qiynalayotgan bo'lsangiz ham, kuniga 10 daqiqa amalga oshirishdan boshlang. Barchasi oddiy. Kunlik shakar iste'mol miqdorini 6 choy qoshiqqacha kamaytiring. Agar siz shirinliklarni yoqtirsangiz, lekin ozishni orzu qilsangiz, kunlik shakar iste'mol miqdorini kamaytirishingiz zarur. Unutmang, ko'p miqdorda shakar iste'mol qilish nafaqat tishlaringiz uchun zararli, balki qandli diabetni ham yuzaga keltiradi. Shuningdek, shakar semirishga ham sabab bo'ladi. Mutaxassislarning fikriga ko'ra, ayollar uchun kunlik shakar miqdori 6 choy qoshiq, erkaklar uchun esa 9 choy qoshiqdan oshmasligi zarur. Bunday me'yorga amal qilish salomatligingiz uchun katta foyda keltiradi. Salom egoizm. Ha, aynan shunday. Siz o'zingizni dunyodagi eng muhim deb hisoblashingiz kerak. Bu normal va muhim holat. Siz o'z tanangiz va ko'rinishingiz haqida unutib, o'zingiz istagandek inson bo'lishingiz kerak. Bu ham ichki ham tashqi dunyoingizga tegishli. Agar ozishga qaror qilgan bo'lsangiz, bunga hech kimning to'sqinlik qilishiga yo'l qo'ymang. Stolingizni oynaga yaqinroq suring. Olimlarning tadqiqotlariga ko'ra, quyosh inson tanasi, uyqu sifati va samaradorlikka ijobiy ta'sir ko'rsatar ekan. Agar kasar bo'lishni istamasangiz, kechalari miriqib uxlashni istasangiz va boshlig'ingiz bilan yaxshi munosabatda bo'lishni istasangiz, ishxonada boshlig'ingizdan oyna oldida joy berishlarini so'rang. Quyosh nurlari qolgan ishlarni o'zlari bajarishadi. Issiq ichimliklarni iste'mol qiling. Issiq ichimliklar ovqat hazm qilish tizimidagi chiqindilarni kamaytiradi va qarish jarayonini sekinlashtiradi. Har ovqatlanishdan 30 daqiqa oldin issiq choy yoki suv iste'mol qilishga urinib ko'ring. Bu hazm jarayonini tezlashtirib, metabolizmni me'yorlashtirib, qon aylanishini yaxshilaydi. Ko'rkam qomatni saqlash haqida sizning ham tavsiyalaringiz bormi? Bu haqda kommentariyalarda o'rtoqlashing. Shuningdek, videoga like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Bizning o'tgan sondagi videolarimizga ham baho bering.